Ozod Nazar, men Sarvar Usmon. O'zbekistondagi siyosiy partiyalarning bir-biridan qanday prinsipial farqlari bor? Siz tomoshabin uchun ham juda qiziq bo'lgan bu savolga javobni ularning dasturlari bilan tanishsam, topsam kerak albatta. Lekin men javobni partiya liderlarining o'zlaridan eshitgim keladi. Liderlar esa suhbatlashishni istamaydi. Yaqindan beri o'sha partiyalardan birining liderini bir necha marta suhbatga chaqirdim. Har gal bir xil javob. Parlament saylovi boshlansin, o'shanda albatta gaplashamiz. Suhbatdan qochmaydigan birgina partiya lideri bor. Bugun u kishi Haqiqat, Taraqqiyot va Birdamlik partiyasi lideri Xidir Nazar Allaqulov yana Ozod Nazar mehmoni. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush ko'rdik domla. Xush vaqt bo'ling. Ba'zida Xidir Nazar Allaqulov partiyasi ro'yxatdan o'tkazilmagani uchungina suhbatga chaqirsam yo'q demayapti. Partiyasi ro'yxatdan o'tkazilib, parlamentdan joy olib qolsa, Allaqulov ham suhbatdan qochib qolsa kerak deb o'ylab qolaman. Yo, qochmasmidingiz suhbatdan? O'shanda ham. Hayotda buni vaqt ko'rsatadi. Ro'yxatdan o'taylik. Na xalqni oldida chiqib nima deyotgan bo'lsak, so'zimiz, amalimiz bir bo'ladi inshaalloh. Yo, endi agar xo'p, ro'yxatdan o'tib, saylovda qanchadir joy egallab qolsanglar parlamentdan, siz ham yo'q deb, yo'q, kelasi safar desangiz kerak suhbatni. Bilasizmi, agar jurnalistlarni to'plab, mana 8 yildan buyon Prezident Mirziyoyev bot-bot intervyu berganida edi, savol-javob bo'lganida edi. Bundan o'rnak olib 5ta partiya vakillari, rahbarlari ham albatta jahon ommaviy axborot vositalari bilan, milliy ommaviy axborot vositalari bilan albatta muloqot qilgan bo'lar edi. Bugun suhbatdan qochadigan partiyalar liderlariga beradigan savollarimni sizga bermoqchiman har holda. 2-iyulda O'zbekiston prezidenti siyosiy partiyalar to'g'risidagi siyosiy partiyalarni moliyalashtirish to'g'risidagi qonunlarga, shuningdek deputatlar maqomiga oid yana 2 qonunga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonunni imzoladi. Bu gaplarga o'tish oldidan keyingi kunlarda butun jamoatchilik diqqat markazida turgan, yonib turgan, to'g'rirog'i ko'proq o'chib turgan masala elektr energiyasidan foydalanish limiti masalasi. Domla, avval aytingchi, ijtimoiy me'yor kiritilishi sizning oilangiz hayotiga qanday ta'sir qildi elektr energiyasidan foydalanishga limit? Siz oilangizga qanday ta'sir qildi? Elektr energiyasidan foydalanish bo'yicha davlat bir necha yildan beri o'zi yordam qilib keladi. Uyimizga bot-bot mana shu majburiy ijro buyuralari, militsiyalar kelib, xonadonimizdagi televizor, kir yuvish mashinasi, mikrovolna, pech, hatto Wi-Fi-gacha hammasini bir necha marotaba olib ketdi. Shu hisobdan biz bugungi kunda ro'zg'orimizda televizordan foydalanmaymiz, kir yuvishni qo'lda bajaradi, uydagilar mikrovolna, pech, bu kabilardan foydalanmaymiz. Faqat o'sha chiroqlar yonadi, kerakli vaqtda boshqa vaqt o'chiriladi. Shuning uchun bizning endi biz navbatdagi imkon qilib shunaqa texnikalarni, kir yuvish mashinasi, televizor, mikrovolna, pech, utyug, Wi-Fi olamiz desak, ular kutib turadi, biz olganimizda kelib yana har xil bahonalar bilan jarimalarni ro'kash qilib olib ketadi. Shuning uchun demak, iste'mol hajmi oz sizni oilangizda. So'nggi oyda qancha yoqibsizlar? Yo'q, qancha yoqqanligini men aniq hisobini aytolmayman, sababi o'sha telefonda bog'lab qo'yilgani uchun etimiz o'sha tugayapti deb kelishidan oldin qarab qo'yiladi. Mablag' tugashidan oldin yana mablag' tashlab qo'yiladi. Ha, so'nggi oyda necha pul to'laganingizni bilmaysiz, a? Yo'q. Buni men aniq bilmayman. Tarifni tushirish, 200 kilovatlik ijtimoiy normani ko'tarish talabi so'nggi kunlarning eng asosiy talabiga aylandi. Buni Energetika vazirligining o'zi ham
ko'li ko'ri bilib turibdi. So'nggi vaqtlarda ijtimoiy tarmoqlarda aholi uchun 2024-yil 1-maydan joriy qilingan elektr energiyasi iste'molining 200 kilovat-soat oylik bazaviy me'yori keng muhokamalarga sabab bo'lmoqda. Energetika vazirligining kechagi bayonoti xuddi shunday boshlangan. Bayonotning to'liq versiyasi vazirlik rasmiy saytida e'lon qilindi. Unda ko'p gap aytilgan, o'nlab raqamlar, o'nlab ko'rsatkichlar keltirilgan. Bayonotdan bir muhim parchani o'qiymiz. Joriy yil iyun oyida 71% aholi 200 kilovatgacha elektr energiyasi iste'mol qilganligi aniqlandi. Bundan ko'rinadiki, iste'molchilarning 71% belgilangan bazaviy me'yor doirasidan chiqmagan. Domla, vazirlikning bu ma'lumotiga ishonmaslikka asosimiz yo'q. Lekin shubha qilishga asosimiz bor. Vazirlikning o'zi ham aynan shu bayonotida tan olgan xalq noroziligi ana o'sha shubhalar uchun asosdir. Sizda yo'qmi shubha? Bundan bir 4 yil ilgari mamlakatdagi ahvolni, ya'ni kambag'allar, qashshoqlar, o'rta toifa, boylar qanchani tashkil qiladi, ularning hissasi qancha deb o'zimning uslublarim hisob-kitobim bo'yicha ta'riflaganimda 75% aholi kambag'al va qashshoq bo'lib chiqqan. Va o'sha 20-25% atrofidagilar o'rta toifaga darajasida edi. O'rta sinf emas, o'rta toifa. Bizda o'rta sinf shakllanmagan. Yo'q. Ana o'sha nuqtai nazardan 71%ni ko'rdimda, demak, bular qandaydir mening hisob-kitobimga mos raqam bo'pti. Bu qashshoq mamlakatimizdagi kambag'allar bo'lsa kerak, bu 22% o'rta toifaga daxldor bo'lsa kerakda 7% o'sha o'ta boylardan iborat bo'lsa kerak degan xulosaga keldi. Lekin bizning statistikaga men hamma vaqtdan ishonavermayman, chunki hisob mening o'zim hisob kitob qilganda har bir tadqiqotchiga, olimga xos kitob uslublarini qo'llayman. Shuning uchun endi bunaqa raqamlarni berdi. Bu rasmiy raqamlar. Demak, 71 aholining 71% so'nggi oyda foydalangan elektr quvvati ana o'sha 200 kilovat soat bir oyda darajasida qoldi degan gapga ishonasiz siz? Ishonsa bo'ladi, lekin bu kechamkorlik yoki boshqa jihatlar emas, majburligida. Men mana limit o'rnatilgan, bu tarif emas. Bu hozirgi o'rnatilgan tarif mana juda ko'p ijtimoiy tarmoqlarda ko'rsatilyapti. Shu jumladan Toshkent shahri bo'ylab aholidan ijtimoiy so'rovnomalar o'tkazilyapti. Yoppasiga aholi norozi. Men shunday fikrga keldimki, bu hozirgi mana bu 200 kilovat o'rnatilgan limit davlat siyosatining no'noqligida. Bunaqa yondashmaslik kerak edi. Ya'ni har qanday mamlakatda, jamiyatda daromadlar tabaqalashgan bo'ladi. Qanday yondashish kerakligini aytarsiz. Avval bir narsani, bitta masalani mana shu jihatini hal qilib olaylik. Keling, shu o'rinda energetika vazirligi bo'lim boshlig'i Orzugul Ravshanovaning bir bayonotini eshitaylik. Mana 200 kilovat soatgacha iste'mol qiluvchi aholi abonentlarimiz deyarli e'tiroz qilgani yo'q bu masala bo'yicha. Kuzatadigan bo'lsak, mana shu e'tirozlarni asosiy qismi aynan 1000 kilovat soatdan yuqori iste'molni amalga oshiradigan iste'molchilar hissasiga to'g'ri kelyapti. Sababi energetika vazirligi tizim tashkilotlari tomonidan kelgan murojaatlar joylarga chiqib hududda iste'molchi guvohligida o'rganilyapti va natijada haqiqatda o'sha 1000 kilovat soatdan ortiq uyida 2 ta 3 ta konditsioneri mavjud, har xil qulayliklarga ega bo'lgan, demak, aholi xonadonlari hissasiga to'g'ri kelyapti.
Demek norozilik bildirganlarning hammasi bilan gaplashdik. Ularning hammasi 1000 kilovatdan ortiq elektr ishlatganlar bo'lib chiqdi, deyapti vazirlik rasmiysi. Juda ulkan ishni amalga oshirishibdi agar shunday bo'lsa. To'g'rimi, domla? Ishondingizmi mana shu bayonotga? Yo'q, men bu bayonotlarga hammasi ishonganim yo'q. Bu xalqni hozirki o'sha noroziligida bir yumshatishga qaratilgan bayonotlardan iborat bo'layapti. Endi shu rasmiy yana aytayaptiki, ana o'sha nima qilganlar, norozilik bildirayotganlar uyida kamida 2 ta konditsioner, kamida 4 ta televizor ishlatayotganlar ana o'sha komfortidan uzilib qolganidan norozilik bildirayapti. Lekin oddiy aholi norozi emas, deyapti-da. Nahotki komfort qilmish bo'lsa. Mana bugun ijtimoiy tarmoqlarda aholi o'rtasida so'rovnoma o'tkazdi. Ko'rinib turibdi, hammasi oddiy insonlar, nafaqaxo'rlar, oddiy uy bekalari, birortasi rozilik, hammasi noroziligini bildirdi. Nima uchun? Gap shundaki, ular elektr energiyani hozir bu energetika vazirligi mana shunaqa limitlarni kiritdik, mana bunaqa tejamkorlik bo'ldi, deyapti. Mening fikrimcha tejamkorlik majburiylikdan kelib chiqyapti. O'sha bugungi kunda eng kam iste'mol xarajatlari bu $52, 648 ming so'm. Shunday vaqtda uning 5-dan 1, 6-dan 1 qismini elektrga to'lash bu og'irlik qiladi. Mana jahon ommaviy axborot vositalari tarqatdiki, O'zbekistonda aholi daromadlarining 93%ini oziq-ovqatlarga sarflayapti deb. Axir boshqa davlatlarda daromadning 7%ini, hatto mana Qozog'istonda ham 25%ga atrofida oziq-ovqatga sarflaydi. Bizga bu 200 kilovatt limit ne o'rnatishdan yuqoriga o'tmaslik uchun aholi aksariyati majbur o'sha konditsionerni o'chiradi, issiqda qiynalib bo'lsa ham va yashashga majbur va boshqa elektrni sarf etadigan, ayniqsa ko'p sarf etadigan uy, xonadon, maishiy texnikalarni o'chirib qo'yishga majbur bo'layapti. Keling, endi domla, shu o'rinda vazirlik bayonotidagi eng asosiy gapni o'qiylik. Bu gap ana o'sha kechagi 9-iyulning eng asosiy yangiligi. Bugunni ham eng asosiy yangiligi. Yaqin istiqbolda iste'molchilarga qo'llanilayotgan oylik 200 kilovattgacha bo'lgan bazaviy me'yor miqdori oshirilishiga asos mavjud emas. Xullas, hukumat o'z qarorida qat'iy turibdi. Domla, vazirlik bu qarorini 201 kilovatdan 1000 kilovatgacha bo'lgan iste'mol uchun belgilangan 900 so'mlik tarifni ham elektr energiyasi tannarxidan kam deb iddao qildi. Demak, 900 ham kam deyapti tannarxdan. Ayni paytda ayrim iqtisodchilar keltirgan ma'lumotlarga qaraganda vazirlik qilayotgan iddaoga ishonish qiyin. Masalan, iqtisodiy tahlilchi Otabek Bakirov Vazirlar Mahkamasi huzuridagi idoralararo tarif komissiyasining 24-yil 15-maydagi 20-sonli yig'ilish bayoniga asosan issiqlik elektr stansiyalarining 1 kilovatt soat elektr energiyasini ishlab chiqarish tariflari qanday belgilanganini eslatdi. Talimarjon issiqlik elektrostansiyasi uchun 577 so'm. Navoiy issiqlik elektrostansiyasi uchun 630 so'm. Yangi Angren issiqlik elektrostansiyasi uchun 645 so'm. Otabek Bakirov keltirgan ma'lumotlarga qaraganda, eng qimmat elektr energiyasi bittagina Toshkent issiqlik elektr stansiyasiniki. U yerda 998 so'm. Qolgan stansiyalarning birontasida ham narx 900 so'mga bormaydi. O'rtachasi shu taqriban 650-700 so'm 1 kilovatt. Mana
Kimga ishonish kerak endi? Vazirlikkami? Tannarxi 700-900 so'mdan ham baland deyayotgan energetika vazirligiga ishonamizmi yoki Vazirlar Mahkamasi huzuridagi idoralararo tarif komissiyasigami? Bilasizmi, energetika vazirligi o'sha elektr energiyani ishlab chiqarishdan to iste'molchilarga yetkazib berguncha deyapti. 1 kilovatt uchun 1200 so'm, ya'ni 1200 so'm sarflanadi deyapti. Ya'ni 1000 so'mdan ham yuqoriroq ko'rsatyapti. Endi buni aytsa raqamlarga ishonish, ishonmaslik uchun men shaxsan men u xarid komissiyasini yoki energetikani ishlab chiqarilgan korxonalarni ichida emasman. Men buni aniq bir narsa deya olmayman. Meni qo'limda aniq dalillar, ya'ni o'zim tadqiq qiladigan dalillar bo'lsagina shundan xulosa keltirib chiqarishim mumkin. Endi bularning raqamlari har xil endi elektr energiyani o'sha ishlab chiqaruvchi elektr stansiyalarida, gidroelektr stansiyalarida albatta xarajatlar har xil bo'lishi va har xil viloyatlarda, hududlarda har xil bo'lishi bu tabiiy. Bu jihatida bu hammasi uchun elektr energiya 900 so'm atrofida tushayapti yoki 1200 so'mga tushayapti deyish bu bema'ni gap deb hisoblayman. Yo, endi qandaydir bir turdosh stansiyalar, turdosh korxonalardagi raqamlarga qiyoslash mumkin-da. Endi bu davlatning statistikasiga bu u qadar ham qat'iy asos deb ishonib bo'lmaydi. Bular har xil raqamlarni, har xil ma'lumotlarni tarqataveradi. Mana ko'plab o'sha iqtisodiy ko'rsatkichlar bo'yicha har bir vazirlik o'ziga xos har xil raqamlarni e'lon qiladi. Qaysiga ishonishingni bilmay qolasan ayrim vaqtda. Yo, endi eng asosiy savol. Ana o'sha 200 kilovatlik me'yorni masalan 300 yoki 400 ga ko'tarishni hech qanday iloji yo'qmidi? Hukumat aytibdi, iloji yo'q deyapti. Mening nazarimda aslida bunday yondashmaslik kerak. Ana mana endi keldik. Boya to'xtatib qo'ygan gapga keldik. Qanday yondashish kerak? Xo'p. Bu bunday yondashuv limit o'rnatish, bunday yondashuv siyosatning no'noqligi deb hisoblayman. Umuman o'zi 33 yildan buyon qolaversa so'nggi 8 yilda yurg'izilayotgan siyosatning o'zi no'noq. Mana bitta savol keng ma'noda. Shu so'nggi 38 yilda korrupsiya rivojlandimi, iqtisodiyot rivojlandimi? Albatta korrupsiya rivojlandi. Endi savolingizga kelsak. Mana insonning o'ziga bog'liq va bog'liq bo'lmagan omillar tufayli aholining daromadlari tabaqalashadi. Aholi daromadlari bo'yicha turli guruhlarga ajralinadi. O'sha daromadlar tabaqalashgani uchun iste'mol ham tabaqalashgan bo'ladi. Mana bu jihatdan yondashish kerak, ya'ni aholining daromadlari bo'yicha guruhlarga ajratib va har bir guruhlarni o'sha daromad miqdoridan kelib chiqqan holda limit emas, tariflarni, narxlarni o'rnatish kerak. Daromad tabaqalashsa, daromad bo'yicha aholi iste'moli tabaqalashadi. Nega? Elektr energiyasini aholini o'sha daromadlar miqdori bo'yicha guruhlarga bo'lib va shu har bir guruhlar uchun elektr energiyani narxlarini o'rnatsa, mana bu ham adolatdan ham oqilona siyosat bo'lar. Umuman bizda aholini daromadlari bo'yicha tabaqalashuv bo'yicha umuman men tadqiqotlarni ko'rmayman. Ommaviy axborot vositalarida. Hatto mana Karimov davrida ham shunday tadqiqotlar onda-sonda bo'lsa bo'lib turar edi. Mana aholining eng kam ta'minlangan daromadga ega bo'lgan 10% bilan yuqori daromadga ega bo'lgan aholining daromadi o'rtasidagi farq nechi barobariga edi. Bunday tadqiqotlar olib borilmaydi. Mana dunyoda barcha davlatlarida
Dünya bo'yicha ishlab chiqarilgan metod uslub borki, Gini koeffitsienti deydi, Lorenz egri chizig'i deydi, ya'ni jamiyatda tabaqalashuv o'ta chuqurlashib, ijtimoiy portlash kelib chiqmasligi uchun muvozanatda olib boradi. Ya'ni aholining yuqori daromadlarining daromadlarini bir qismini soliqlar vositasida quyishga olib, aholining qashshoq qatlami hisobiga qayta taqsimlaydi. Shuning uchun bu limitlarni davlat ko'tarmasligi aniq. Lekin bunaqa siyosat bilan yondashmaslik kerak edi. Aholini bunaqa norozi nafratiga qo'zg'atmaslik kerak. Yana aytaman. Aholining daromadlari bo'yicha guruhlarni qilib, har bir guruhni o'sha mos o'sha daromadidan kelib chiqadigan tariflarni, narxlarni o'rnatish kerak. Ana o'shanda aholi norozi bo'lmaydi. Endi siz aytayotgan ishni qilish aytishgagina osonda endi qanday amalga oshiradi, mexanizmi qanday bo'ladi degan savolni beraman deb tursam, keyin aytib qoldingiz, tadqiqotlar o'tkazish kerak. Tadqiqotlar yo'q deyapsiz. Lekin ayni paytda bir boshqa mexanizmi bor. Masalan, ana o'sha ayollar daftari, bilmayman, yana yoshlar temir daftar deganlar borda, endi ular ham ularchu endi ana o'sha 200 kilovatt darajasida qolsa kerak. Har holda adresli yordam berish uchun qandaydir asos borda. Mana shunday siz aytayotgan tabaqalashtirish yo'q emas demoqchiman har holda. Yo'q, unaqa bu temir daftar, bu ayollar daftari, bu dunyo amaliyotida yo'q narsa. Dunyo amaliyotida mana Jahon banki, Xalqaro valyuta jamg'armasi, Birlashgan Millatlar tashkiloti mana aholining daromadlari bo'yicha tabaqalashuvni o'zini dunyo miqyosida ishlab chiqilgan uslublari, ilmiy asoslangan metodikalar bor. Mana shunga asosan qilish kerak. Qani dunyoni qaysi joyida temir daftar, ayollar daftari bor ekan? Yoki mana kambag'allik chegarasini deb eng kam iste'mol xarajatlari bu 648 ming so'm, ya'ni $52. $52 nima qilsin? Oziq ovqatiga sarflasinmi? Mabo elektr energiyasiga sarflansinmi, dori dormoniga sarflansinmi, nima qilsin, pensionerlar nima qilsin? Axir bu, mabo o'sha 648 ming so'm daromad bir oyga to'g'ri kelsa, demak bu bizda kambag'al hisoblanmaydi, o'rta hol hisoblanadi. O'shaning uchun yana aytdim, dunyoni hamma joyida iste'mol daromadga qanday tabaqalashsa daromad, iste'mol ham shunday tabaqalashgan bo'ladi. Demak, aholining daromadlari bo'yicha yana aytaman, guruhlarga bo'lib chiqib, har bir guruhlar uchun elektr energiyani limit o'rnatmasdan narxlarini belgilash kerak. Ana hozirgi 200 kilovatt o'sha kilovattdan oshirmagan 71% aholi, men qat'iy ishonchimki, majburligidan, to'lov qobiliyati yo'qligidan mana o'zini majburan elektr energiya sarflashdan majbur qildi. Xullas, tushunganim shu bo'ldiki, bu masalaga ham qolgan barcha masalalarga qilinish kerak bo'lgan ishni qilish kerak, ilmiy yondashuv kerak. Tushundim. Bu mana bu 200 kilovatt qani asosi, qanday ilmiy asoslandi bu? Energetika vaziri chiqib aytsin, qanday tadqiqotlar hisobiga shu 200 kilovatt soat bitta xonadonga oila uchun yetarli degan. Energetika vazirligi bu raqamga o'sha tajribadan kelib chiqdik. Tadqiqotlarimiz shuni ko'rsatdi.
aholining juda katta qismi ana o'sha 200 kilovat hajmidagina iste'mol qilyapti. Qolganlar ular boylar, ikkitadan konditsioneri borlar deyapti. Endi hozir men vazirlik uchun sizning savolingizga javob berish zarurati paydo bo'lgani uchun vazirlikning gapini aytib qo'ydim. Keling boshqa mavzularga o'taylik. Agar bu sohada hech qanday gapingiz qolmagan bo'lsa, aytmasam bo'lmaydi degan gapingiz bo'lsa ayting. Davom ettirib ketaman, nima? Marhamat. Xo'p. Bu Ozod Nazar, professor Xidir Nazarulloh Qulov bilan gaplashyapman. Mana endi navbat siyosiy partiyalarga oid yangiliklarga keldi. 2-iyulda boya aytganimdek, O'zbekiston prezidenti siyosiy partiyalar to'g'risidagi siyosiy partiyalarni moliyalashtirish to'g'risidagi qonunlarga, shuningdek deputatlar maqomiga oid yana 2 qonunga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonunni imzoladi. Siyosiy partiyalar to'g'risidagi qonunga bir me'yor qo'shildi. O'zbekiston Respublikasi hududida xorijiy davlatlarning partiyalarini, ularning bo'linmalarini tashkil etishga va ularning faoliyati amalga oshirilishiga yo'l qo'yilmaydi. Domla, boshqa ko'pchilik bilmasa ham, bir necha yildan beri siyosiy partiya qurish bilan shug'ullanib kelayotganingiz uchun bu sohadagi vaziyatdan xabardorsiz. Kiritilgan qo'shimchaning mantig'ini siz qanday tushundingiz? Qandaydir xorijiy partiyalar O'zbekistonda ishlashga uringan holatlar bo'lganmi? Ya bu butun bu mantiqsiz, bu bema'ni qo'shimcha. Bu qanaqasiga? Har bir siyosiy partiya o'z mamlakatida faoliyat ko'rsatadi. O'zining mamlakatidagi xalqini milliy manfaatlari taraqqiyoti yo'lida xizmat qiladi. Men eshitib ko'rmaganmanki, boshqa bir davlatning partiyasi ne o'zga bir davlatga kelib siyosiy faoliyat ko'rsatganligini yoki bo'limlari ochilganligi, umuman dunyo praktikasida bunaqa bo'lgan holatni men eshitib ko'rmaganman. Bu nihoyatda bu bema'ni. Bu qo'shimcha. Bu qo'shimchani kiritayotganlar qandaydir bir mantiqqa tayangan. Qandaydir bilmayman, voqealar bo'lgandir, holatlar bo'lgandir. Yoki qandaydir maxfiy ma'lumotlar bo'lgandir, ana o'sha qaysidir davlatni partiyasi O'zbekistonda ishlashga harakat qilgani yoki o'zini bo'limini ochishga uringaniga oid qandaydir ma'lumotlar bo'lgandir. Shuning uchun kiritilayotgandir-da. Bekordan bekor kiritmasa kerak-ku bunday qo'shimchani. Endi ko'pgina qonunlarni ko'ryapsiz-ku, hech bir asoslanmasdan kiritayapti, qo'llayapti, xalqni noroziligini keltirib chiqaryapti. Mumkin bu qonunni qaysidir bir jihatdan qonunga qo'shimcha kiritgani, mana xorijiy mamlakatlarda turib, mana o'zi muxolifat fikr bildirayotganlarga mumkin qarshi o'shalarga faoliyatiga o'sha mamlakat ichkarisida biri yoyilmasin, kelmasin degan ma'noda ham qabul qilgan bo'lishi mumkin, kiritgan bo'lishi mumkin. Ya uning uchun aytaylik, xo'p, o'zim nomini aytmay, 2lik, 3lik, 5lik degan partiyani qaysidir bir g'arb davlatida yoki Osiyo davlatida O'zbekistonni partiyasi deb baribir ro'yxatga olmaydi-ku. To'g'rimi? Mamlakatni har bir nodavlat, notijorat tashkilotlari, shu jumladan kasaba uyushmami, inson huquqlari bo'yicha siyosiy partiyami, u adliya vazirligida ro'yxatga olinsa, faoliyati qonuniy bo'ladi va yo'l beriladi, yo'l qo'yiladi faoliyat qilishga. Yo, o'zi aslida sizga beriladigan savol emas edi. U hozir parlamentda o'tirgan deputatlarga, parlamentda vakillari bo'lgan partiyalar liderlariga beriladigan savol edi, lekin ularga berishni imkoni bo'lmagandan sizga berdim. Mana siz ham bilmasakansiz, nima uchun xorijiy partiyalarga oid bunday cheklov joriy qilindi. Xo'p. O'rni kelganda Haqiqat, taraqqiyot va birdamlik partiyasi haqida so'ramasam, tomoshabin ham tushunmasa kerak. Gap partiyalar haqida ketgani uchun. Partiyangiz yashayaptimi, norasmiy bo'lsa ham yoki hafsala sovidimi?
Yo'q, partiyamizning faollari yashayapti, sog'-salomat, lekin uzluksiz bosimlarga uchrayapti. Bir har bir o'sha 5ta 10ta yig'ilib suhbatlashganimizda, suhbatimiz ijtimoiy tarmoqlarga chiqqandan darhol o'sha ishtirokchilarni turli hatto viloyatlardan qarindosh urug'larini chaqirishadi, organlarga ular orqali bosim qiladi. Ma'bu ishlayotgan farzandlarini o'sha ishlayotgan ishxonasi boshlig'ini xonasiga olib kiradi, o'sha yerdan partiya faollariga, otasiga yoki akasiga qo'ng'iroq qildiradi, ko'z yoshini oqizadi. Mana shunaqa bosimlarga qaramasdan biz qat'iy partiyani 3-chi marta tuzib e'lon qilishga qat'iy qaroridamiz. O'sha ishlar ustida o'ylab, fikr qilib harakatlarimizni davom ettiryapmiz, qanchalik bosim bo'lmasin. Bu bosimlar to'g'risida gapirdingiz, agar istasangiz qandaydir bir konkret voqeani aytib bersangiz, bo'lmasa umumiy gap bo'lib qolyapti-da. Yo'q desangiz boshqa gapga o'tamiz. Mana tarkibida mana yoshlar bor, faollar, siyosiy faollar tarkibida. O'sha siyosiy faollardan biri mana Qurbonov Oybekning akasini sharisa bizdan yakka saroy ichki ishlar boshqarmasiga chaqirib, akasi orqali bu siyosiy faol yigitni yakka saroy ichki ishlar boshqarmasini 3-qavat 307-chi xonasiga chaqirgan. U yerga 2 nafar o'sha fuqarolik kiyimida turgan, ulardan bittasi o'zini Abbos deb tanishtirgan, ikkinchisi Sherzod deb. Aslida bu nomini men ishonmayman, ular yolg'ondan nom ismi sharifini aytadi, xizmat guvohnomasini ko'rsatmasdan. Bu Abbos deganni men eslaganim, bu bir 5-10ta siyosiy faollarni hammasini manda chaqiradi, ularni meni yonimga kelsa o'sha qamashini, qamoqqa olishini qo'rqmasdan, uyalmasdan fitnalar tashkil qilishini aytadi. Man bu chaqirib domlani oldiga borma, bu yo'lingdan qayt, siyosiy yo'lingdan qaytmasak mana ko'rding siyosiy faollarni, Shohzod Allohqulovni, Mirzohid Hasanovni, Rustam Faysullayevni, Abdumannab Ahadovni, ularga qanaqa qilib biz uyushtirib Abdurahmon Ikromovni qanaqa tashkil qilgan bo'lsa qamashni, sanga ham mana shunaqa qilamiz, hatto aytibdi ov qilamiz sanlarni deb. Mana buni nega aytyapman? Bu qachongi gap? Qachongi gap bu? Bu 1-2 iyuldagi gap. Bu yigit zudlik bilan o'sha o'tirib mamlakat prezidenti Mirziyoyevga, Toshkent shahar bosh prokurori va boshqa prokurorlarga bu holatni yozma kiritdi. Bu Abbos deyotganni albatta ismi boshqa, lekin mana bu telefoni aniq. Shu telefondan boshqa siyosiy faollarga ham o'sha do'q siyosat qilib chaqirib oladi, qo'rqitadi. Mana jarimalarga tortganlarni sud orqali agar yo'llaringdan qaytsalaring, domlalarni Alloh qulibdi oldiga bormasalaring, jarimalaringdan kechamiz deydi. Bu bola bu mana men sizga aytayin, bu Abbos deyotgan shunchalik tuban ketadiki, shu jumladan mening farzandlarimni, kuyovlarni chaqirib olib, oilasini ajrashishni, ya'ni eri xotinni tashlab ketishni, mana shunday tubanliklarga boradi bular. Shuning uchun bu mana shu masalalar bo'yicha Mirziyoyevga, boshqalarga kiritdi, ularga qonuniy chora ko'ring. Bu partiyaga birlashish, partiya tuzish bizning konstitutsiyaviy huquqimiz. Siyosiy partiyalar to'g'risidagi qonunga qat'iy amal qilib harakat qilyapmiz. Qolaversa siz 2019 yil muxolifat mamlakat ichkarisidan tashkil topsin, shu yerning suvini ichib nonini yeganlar tashkil qolsin deb va'da berdiz. Nega bu ichki ishlar meni, bizning ota onamizni, aka uka qizlarimizni bu chaqirib olib qo'rqitadi, bosim qiladi shular orqali, bu tubanlikni qachon tugatadi bular deb mana hamma joyga
Şimdi yazma kırıttı. Şimdi beni... Tüşündüm. Bana... Tüşündüm de ama. Vakıya birinci, ikinci iyulda... İyul, şu ayda, şu ayda, şu ayda. Şahrisabzda buldu mu? Toshkentni yakka saroyida buldu mu? Toshkent şehir, yakka saroy, içki işler başkanması da bugün vakıya. Ya baya Şahrisabzam dediniz de. Bu vakıyanı, ular bu kılmışını, bu basımını kılış için siyasi faalını Şahrisabz şehirde yaşayırken akasını bular. Macburan çakırıp olayaptı. Akası kegenden giyin ukasını çakırtıra yaptı siyasi bağlı. Ve o şey 307. konuda yakka saray içki işler başkarması da bor. O şey basımını kılıp korkutuşka uğruna yaptı. Ve eğer siyasi faaliyatının kayıtmasa onu ya. Bana bu kamakta alınken siyasi faaliler gibi bungeyem. Ben de uyuşturuşunu, teşkil yetişini ben ne kadar basım kılı yaptı. Çınarlı. Damla, gelin yana bu ayıcı mavzuca kaydedik. Prezident... Bunu ekleyeceğim. Siz sonra geldiniz için, hüsretli bugün için bu kılmışlar bu işe. Hocam Mirziyayip'e, Boş Prokuror'a, Şehir Prokuror'a ve başka köylerge bu faaliler arıza kirletti ve bu ne? Gayri kanuni, gayri insani kılmışlarını sadır etken bu organ kadımlarına nispeten kanuni çare görüşünü sorar. Lekin biz bunu prosessal noktayı nazardan kıldık. Bu arızalarına nispeten hiç kanaka kanuni çareler görülmezliğini görülmeydi degen fikirdeyiz. Çündüm. Çünkü bayağı mavzuya ben daima bunun tepesi de olsa özleri durdu. Bunlar hepsi icraçı. Xo'p. Bu ayki mavzuga qaytaylik. Juda muhim yana bir jihati borda. Shuning uchun yana qaytish lozim deb hisoblayapman. Demak, O'zbekiston Respublikasi prezidenti 2-yilda imzolagan qonun bo'yicha o'zgartish va qo'shimchalar bir necha qonunga hammasi bo'lib bir 4ta qonunga bir o'zgartish va qo'shimchalar kiritildi. Demak, ulardan biri siyosiy partiyalarni moliyalash to'g'risidagi qonun. O'zbekiston prezidenti 2-yilda imzolagan qonun bilan vakillari parlamentdan joy olgan siyosiy partiyalar uchun davlat xarajatlari ko'payadigan bo'ldi. Siz bilan bu masalani domla suhbatlarimizdan birida alohida gaplashganmiz, ya'ni bu masaladan juda yaxshi xabardorsiz. Shuning uchun o'zingiz bir to'la sharhlab bering, davlat byudjetidan o'sha partiyalarga nima uchun birinchidan qanday to'lab kelingan va endi qancha ko'payapti? 2%dan 2.5%ga debgina men hozir cheklanay. Ana o'sha 2%, 2.5% nimani foizi-yu va oxir oqibat masalan har bir partiya qanchadan pul olishi mumkin davlat byudjetidan? Avvalo aytay. Mana ilgarigi konstitutsiyaning 58-chi moddasida edi, hozirgi yangidan qabul qilingan konstitutsiyaning 72-chi moddasida davlat hokimiyati va uning mansabdor shaxslari siyosiy partiyalarning ishiga, ichki ishiga aralashishi man etiladi deb qo'yibdi. Yo'l qo'yilmaydi deb qo'yibdi. Xuddi shunday siyosiy partiyalar to'g'risidagi qonunning 5-chi moddasida ham davlat hokimiyati uning mansabdor shaxslari partiya siyosiy partiyalarning ichki ishiga aralashishiga yo'l qo'yilmaydi, man etiladi deb yozib qo'yilibdi. Axir, lekin shunga qaramasdan o'sha konstitutsiya talabiga siyosiy partiyalar to'g'risidagi qonunda moddalari talablariga zid ravishda siyosiy partiyalarni davlat byudjetidan moliyalashtirib kelinadi. Nafaqat davlat byudjetidan, hatto mana siyosiy partiyalarni moliyalashtirish to'g'risidagi qonunda siyosiy partiyalarning hisob varaqalari nechta bo'lishi keltirilganda shuni bittasi pensiya jamg'armasidan o'tkaziladigan mablag'lar uchun deb qo'yibdi. Hatto siyosiy partiyalarni mana 4 million 100 ming
pensioner bo'lsa nafaqaxo'rlar, shularning umr bo'yi ishlab pensiya jamg'armasiga o'tkazib kelgan mablag'lari hisobidan ham siyosiy partiyalar moliyalashtiriladi. Endi mana aytayapti-ku, mana kiritilgan o'sha qonunga kiritilgan qo'shimchalarda, ya'ni bazaviy hisoblash miqdorining 2.5% miqdorida mana shu mablag'ni aytayapti. Bazaviy hisoblash miqdori bugungi kunda 340 ming so'm. Endi o'sha 340 ming so'mni 2.5% partiya miqdorida har bir saylovchi uchun o'tkaziladi, deyapti. Ya'ni har bir saylovchi uchun bazaviy hisoblash miqdorining, ya'ni 340 ming so'mning 2.5% 8.5 ming so'mni tashkil etadi. Endi 8.5 ming so'mni o'sha so'nggi bor Oliy Majlisga o'tkazilgan saylovlarda saylovchilar soni 22 million kishiga yaqin edi. Endi 8.5 million so'mda 1000 so'mda 8.5 ming so'mni 22 million saylovchiga ko'paytirsak, bu 187 milliard so'mni tashkil etadi. Dollarda 15 million dollarni tashkil etadi. Mana davlat byudjetidan endi partiyalarga 187 milliard so'm yoki dollarda 14 million 960 ming dollar o'tkazib beriladi. Bu domla to'xtang. Bu 2.5% ha? 2.5%, ya'ni har bir saylovchi uchun o'sha tuzilgan har partiyalar 8.5 ming so'mdan pul oladi. Tushunarlimi mana? Bitta mana Markaziy saylov komissiyasi saylovchilar ro'yxatini tuzib chiqqan. Shu deylik, mayli 22 million atrofida bo'ladi. Endi partiyalar har bir saylovchi uchun 8.5 ming so'mdan pul oladi bu byudjetdan. Bu 187 milliard so'mni. Boya aytganimdek, dollarda qariyb 15 million dollarni tashkil etadi. Demak, unda desam bo'ladimi? Davlat bir yilda ana o'sha 5 ta partiyani yashab turishi uchun 15 million dollar pul sarflayapti desa to'g'ri bo'ladimi? To'g'ri. Endi mana biz shuni 40% deyapti 15 million dollarni. Partiyalar o'rtasida teng taqsimlanadi deyapti. Qolgan 60% o'sha saylovda qancha deputatlar har bir partiyadan saylanganiga qarab taqsimlanadi, deyapti. Ya'ni o'sha 112 milliard so'mdan ko'proq, ya'ni 8 million 400 ming dollar saylovdan keyin deputatlar har bir partiya qanchadan deputat saylandi, shunga nisbatiga qarab beriladi, deyapti. Endi qarang, biz mana 2 marta siyosiy partiya tuzib, siyosiy partiyaning ta'sisida tasdiqlangan nizomni topshirganmiz Adliya vazirligiga. Biz aytganmizki, biz siyosiy partiya sifatida bu byudjetdan 1 so'm ham pul olmaymiz. O'zimizni o'zimiz faoliyatimizni moliyalashtiramiz deganmiz. Endi bu haqiqiy siyosiy partiyalar nega bu byudjetdan moliyalashtiriladi? Axir kim pulini to'layotgan bo'lsa, shuni muzikasiga o'ynaydi-da. Endi davlat bu byudjetdan moliyalashtiriladi. Birgina O'zbekistonda bo'lmasa kerak bunday praktika. Nima dedi? Faqat O'zbekistonda bo'lmasa kerak deyman bunday praktika. Endi demokratik davlatlarda yo'q. Albatta Rossiyada bo'lishi mumkin. Boshqa bor
boshqa mana shunday avtoritar rejimlarda bor degan fikrdaman, bor ko'plarida, lekin demokratik davlatlarda bunaqa partiyani davlat mablag'idan, davlat byudjetidan moliyalashtirish yo'q bunaqa edi. Qanaqasiga davlatning o'zi amaldagi hukumat byudjetidan moliyalashtirib tursa-yu, qanaqasiga u partiya mustaqil bo'ladi? Xo'p, domla, domla, shu o'rinda yana bitta bir aniqlash uchun savoldim. Hozir kelib qoldi o'zimcha. Bu ana o'sha 15 million pul parlamentda vakili bo'lgan ana o'sha 5 ta partiyani ichki partiyaviy faoliyati uchunmi yoki ana o'sha puldan deputatlik ishi uchun ish haqi ham to'lanadimi? Yo'q, deputatlik uchun alohida ish haqi. 25 millionmi 30 million atrofida bo'lsa kerak. Mening taxminimcha. Bu 15 million partiyaning ichki ustavida belgilagan vazifalarni bajarish uchun moliyalashtiriladi. A deputat sifatida ular alohida otni kallasiday maosh olishadi. U alohida deputatlik uchun xizmat mashinalari bilan boshqa shart-sharoitlari bilan ta'minlanadi. Bu 15 million dollardan tashqaridagi xarajat bilan. Endi baqiring. Nega har bir dunyoda partiya, haqiqiy siyosiy partiya xalq manfaati yo'lida, mamlakat taraqqiyoti yo'lida xizmat qilaman desa, u moliyaviy jihatdan hukumatga tobi bo'lmasligi kerak. Lekin bu partiyalar hukumatga endi tobi endi. Partiyalarning xarajatini ham o'sha ustavida belgilangan vazifalarni bajarish uchun qilinadigan xarajatlarni ham Adliya vazirligi tasdiqlaydi, Kitob palatasi, Moliya vazirligi, bular hammasi nazorat qiladi. Qanaqasiga bular mustaqil siyosiy partiyalar? Yo'q, endi bu ichki protseduralar. Domla, tushundim. Xullas, arzon emas ekan, arzon emas ekan 5 ta partiyani ushlab turish. Yana bir narsa so'ramoqchiman, ulgurib qolmoqchiman. Ha, ayting. Bitta qo'shma qarang. Bu har bir siyosiy partiya haqiqatdan siyosiy maydonga faoliyat qilish uchun, mustaqil siyosiy faoliyat qilish uchun o'zini o'zi moliyaviy ta'minlash kerak, moliyaviy jihatdan hech qanaqa amaldagi hukumatga tobi bo'lmaslik kerak. Bu bir jihat. Ikkinchi jihat. Nima uchun, qaysi xizmati uchun bu byudjet mablag'lari bu 5 ta partiyaga berilyapti? Aqiq. Mana siz bilan biz muhokama qildik. Hatto bolalarning ana suyunchi pulini ham bular bekor qildi. Aprel oyidan boshlab. Agar bu 15 million dollarni deylik O'zbekistonda 1 millionga yaqin bolalar tug'ilayotgan bo'lsa, har biriga 200 ming so'mdan beriladi bolaga. A bu mablag' siyosiy partiyalarning millat oldidagi, xalq oldidagi qaysi xizmati uchun soliq to'lovchilar byudjet orqali bularga beryapti. Keling, shu savol bilan, shu savolingiz bilan endi yana bitta qo'shimcha. Mana UNICEF va bittagina qo'shimcha, bittagina, ha. Keyin boshqa mavzuga o'tamiz. Ayting. Mana UNICEF va jahon sog'liqni saqlash o'sha tashkilotda aytdi, O'zbekistonda bolalar to'yib ovqatlanmayapti dedi o'sha 5 yoshgacha. Nega xalqning mablag'i hisobidan shakllangan byudjet samarasiz o'sha faoliyat ko'rsatayotgan partiyalarga, xalqqa yaqin bo'lmagan partiyalarni qaysi xizmatlarini, qaysi xizmatlarini, xarajatlarini o'sha qoplash uchun, qaysi xizmati uchun berilyapti? Nega bolalarimiz ovqatlanmayotgan bir sharoitda bu partiyalar byudjetdan 15 millionlab mablag' bilan, dollar bilan moliyalashtirilyapti? Mana sizga bitta savol. Mana siz aytgandek Oliy Majlisga saylovlar. Mana bizning biz aytyapmiz, biz partiyalar ro'yxat imzolar to'plashga yordam bermanglar. Biz bir tin so'ramaymiz,
Botim xalaqdan qilmanglar. Biz ro'yxatdan o'tib saylovlarga kiraylik, byudjetdan bir tanga ham biz olmaymiz deyapmiz. Biz xalqqa xizmat qilamiz, o'z faoliyatimizni o'zimiz moliyalashtirib ta'minlaymiz deyapmiz. Axir ikki marta imzo yetganda ham hech joydan biz bir tanga olmadik-ku. Endi Domla, bu suhbatdan ko'ra saylov oldi mitingiga o'xshab ketib qolyapti. Mavzuni yoritib bo'ldik bu masaladagi. Hozir men yana boshqa bir narsani ham so'ramoqchiman-da. Ana o'sha savolni berishdan oldin aytib qo'yishim kerak. O'zbekiston prezidenti 2-iyulda imzolagan qonun bilan yana ikki qonunga senator va deputatlarning maqomi to'g'risidagi hamda deputat va senatorlarni chaqirib olish to'g'risidagi qonunlarga ham o'zgartish va qo'shimchalar kiritildi. Agar tomoshabin qiziqsa, ana o'sha qonunga kirib batafsil tanishishi mumkin. So'ramoqchi bo'lganim boshqa narsa, sizni o'g'lingiz Shahzod Shahzod Alaqulov bilan bog'liq mana so'nggi suhbatlarimizda bir tilga oldik. Hatto ikkita suhbatda bu haqda gaplashdik. Sudlandi, 4.5 yilga kesilganini aytganmiz. Hozir qayerda jazo o'tayapti? Tomoshabinga qiziq bo'lsa kerak degan deb o'ylaganim uchun shu savolni beryapman. Qayerda jazo o'tayapti? Qanday o'tayapti? 4 daqiqa vaqtimiz qoldi. Marhamat, shu haqda agar istasangiz ma'lumot berib o'ting. Ha, o'g'lim albatta otasining va o'zining siyosiy faoliyati tufayli tuhmat bilan 4.5 yilga kesildi. Hozir jazo muddatini Toshkent shahridan 750-800 km uzoqlikdagi, Zarafshon shahridan 20 km uzoqlikdagi cho'l biyobonda biror bir zog'cha uchmaydigan mana shunday joyda o'tkazyapti. Men bundan bir 10-15 kun oldin bo'ldim u yerda, atrofida umuman biror bir zog'cha ham uchmaydi, shunaqa bir alohida cho'l biyobonda va u o'sha yerda jazo muddatini o'tkazyapti. Endi uni 2021 yilda partiyaning yuridik manzili ofisi bo'lgan bizning xususiy mulkimizda bugun Mirziyoyev boshchiligida tortib olgan o'sha xususiy mulkimizda kechasi 2:30 kirib nihoyatda kaltaklab ayol erkaklar burun qovoqlarini urib sindirib ko'ziga nihoyatda mana shu maxsus moslamalar taqmasa ko'rmaydigan darajada keltirgan edi. O'sha qilmishlarni qilganlarni eslab qolgan, ularga o'sha jinoiy ish qo'zg'atishni dastlab rad etgan edi. Mana shunaqa bu organlar, undan keyin mana Andijonni ne urib kaltaklashdi. Domla, uzr. Nimani bu mavzuga qiziqqanlar, siz bilan o'tkazganimiz avvalgi suhbatlarga kirib yana qo'shimcha informatsiya olishi mumkin. Shu kundagi vaziyat to'g'risida aytib bering. Faqat shu gap uchun vaqtimiz qoldi-da, uzr. Ha, mana o'sha men yaqinda mana kelinim arza kiritdi, Mirziyoyev nomiga, bosh prokuror nomiga jazoni ijro etish boshqarmasi departamenti boshlig'i polkovnik Tursunov nomiga. Uning sog'ligi nihoyatda og'ir, biz doim uni dori darmon bilan ko'zini maxsus moslamalar bilan ta'minlashimiz kerak. O'shani biz 800 kilometrga borishga, axir hatto pensiya olmaydigan 9 yildan beri qaynotam biz moddiy jihatdan hammasiga imkoniga ega emasmiz, shuni Toshkent viloyatidagi koloniyalarga o'tkazinglar, mahalliy koloniyalarga deb kechadan oldingi kuni kiritdik. Bilmadim, Toshkent viloyatidagi mansil koloniyalarga o'tkazishga Mirziyoyevdan so'raldi, bir ko'rsatma bering va undan keyin Toshkent shahar ko'cha taftish komissiyasida bo'ladigan sudni malaka mustaqil, malakali, xolis, beg'araz sud tomonidan ko'rib chiqilib adolatni qaror qabul qilishini bir nazoratga oling deb kiritdik. Natijalarini ko'ramiz. Balki yaxshi natijalar bo'lib qolar. Rahmat Domla, bugun Ozod Nazarda.
Adliya vazirligi rasmiy ro'yxatga olishni rad etgan Haqiqat, taraqqiyot va birdamlik partiyasi lideri professor Qidirnazar Alaqulov mehmon bo'ldi Ozod Nazarda. U kishi bilan men Sarvar Usmon suhbatlashdim. Domla, rahmat. Görüşünce. Rahmat.